qalbingizni tuting ikki og'iz dardim bor bugun mohiyatga qaytish fursati keldi millat o'zligini tanishga intilarkan albatta xudoni tanishga majbur xalqa akrom malik yigirmanchi bob podshohning amri bilan bolani tog' cho'qqisiga olib chiqdilar unga yaxshi gapirdilar nasihat qildilar do'q urdilar hey bola podshoh bilan o'ynashma u juda qudratli sen sehrgar sifatida uning xizmatida bo'l hayoting farovon qo'llaring uzun yashaysan yo'lingdan qayt boshingdan bunday vasvasani chiqarib tashla aks holda seni qatl etamiz deyishdi bola ularga aytdi alloh olamlarning yakka egasi faqat u ibodatga loyiq unga iymon keltiring najot topasiz podshohning sarbozlari g'azablanib bolani uloqtirish uchun uni ushladilar bola alloh allohim ularga o'zing xohlagan narsa bilan kifoya qil deb duo qildi duo ijobat bo'lib cho'qqi larzaga keldi barcha zolimlar zilziladan dahshatga tushib o'zlari baland tog'dan pastga uchib ketdilar bola esa sog' salomat podshohning huzuriga keldi xalq hayratga g'arq bo'ldi odamlar bolaning robbisiga allohga iymon keltira boshladilar podshoh bolani tirik holda ko'rib ham qo'rqdi ham qahr ila quturdi yana bir guruh navkarlarga buyurdi buni kemaga solib dengizning o'rtasiga kelting. tushuntiring nasihat qiling qaytmasa dengizga cho'ktiring dedi xizmatkorlar kema dengizning o'rtasiga borgach bolaning qo'l oyog'ini bog'lashdi uloqtirishga shay şey qilib dedilar ey bola podshohdan qo'rq robbingdan voz kech podshohni xudo qilib ol u seni mukofotlaydi yer yuzida shon sharaf davlat va savlat ila yurasan aks holda seni dengizga otib yuboramiz nahang oshqozonida hazm bo'lasan deyishdi bola xotirjam turib ularga shunday javob qildi ey odamlar tavba qiling va yolg'iz iloh butun olamning robbisi allohga iymon keltiring va taslim bo'ling aks holda siz va podshohingiz jahannamda yonasizlar askarlar <laughs> bolani ko'tarib dengizga tashlashga shaylandilar <laughs> bola esa allo allohim ularga o'zing xohlagan narsa bilan kifoya qil deya duo qildi dengizda po'rtana ko'tarildi <laughs> shamol esdi to'lqinlar kemani shunday ko'tardilarki boladan boshqa hamma dengizga yiqilib nahang oshqozonga borib tushdilar bolaning esa qo'l oyoqlari yechildi u kema bilan qirg'oqqa suzib chiqdi va kofir podshohning oldiga bordi bolani ko'rgan podshohning toqati toq bo'ldi u qatlga hukm chiqardi mamlakatdagi odamlarni katta maydonga yig'di bolani bir ustunga chirmab bog'ladi ey odamlar dedi podshoh mana bu nonko'r bolaga sehr ilmini o'rgatishni men buyurdim bu Bo bo'lsa qandaydir rohibdan ta'lim oldi rohibni shu qilmishi uchun qiymaladim endi navbat bolaga keldi kim unga ergashgan bo'lsa aqlini yig'ib olsin aks holda hammangizni o'tda yoqaman dedi podshoh shunday deb bolaga yuzlandi va ey ahmoq meni xudo ekanimni tan ol shunda senga hayot beraman dedi bola kuldi va ey nodon podshoh sendan oldin ham sendan qudratli podshohlar bor edi hammasi o'ldi kofirlari allohning qahriga uchradilar sen ham ulardan bo'lma allohga iymon keltir va taslim bo'l deb hayqirdi podshoh bu hayqiriqqa chiday olmay shaxsan o'zi kamondan bolaga o'q uzdi o'q nishonga tegdi lekin bola o'lmadi kofir hukmdor yana bir necha bor o'q otdi ular bolaga tegsada sanchilmasdi ham ozorlamasdi ham bola podshohga aytdi ey podshoh senga o'zimni o'ldirishning yo'lini o'rgataman o'qni bolaning robbisi alloh nomi bilan deya menga ot podshoh xalq qal oldida o'z aytganini qila olmayotgani uchun sharmanda bo'layotgan edi shuning uchun g'azabdan ko'ziga hech narsa ko'rinmadi kamonni o'qladi va bolaning robbisi allohning nomi bilan deb baqirib payqonni qo'yib yubordi o'q bolaning yuziga sanchildi u qonga belandi bor kuchini yig'ib allohdan bo'lak iloh yo'q dedi dediyu jon berdi podshoh shundagina nima qilib qo'yganini tushundi minglab odamlar bolaning haq yo'lda bo'lganini o'z ko'zlari bilan ko'rgan bu karomatdan so'ng anglab iymon keltirdilar podshoh esa askarlarga olomonni qurshovga olishni amr etdi behad ulkan chox çoğuk kavlatdi choxni esa juda ko'p o'tin bilan to'ldirib uch kun olov yoqtirdi so'ng qo'shiniga buyurdi allohga iymon keltirganlarga ayting dinlaridan qaytsinlar aks holda ularni choxga uloqtiring olovda kuyib kul bo'lsinlar dedi iymon keltirganlardan hech kim kofir podshohning amriga itoat etmadi askarlar ularni olov to'la choxga sudrab surib uloqtira boshladilar odamlar ichida yosh go'dagini ko'targan ayol farzandi sabab olovdan qochmoqchi edi go'dak tilga kirib onajon qo'rqmang siz haq yo'ldasiz dedi mo'minlar choxga yiqilarkan olov allohga iltijo etdi allohim kofirlar nazdida iymondan bo'lak aybi bo'lmagan mo'min qullaringni zinhor yondirishni istamasman ularni o'z oliy dargohingga ko'tar ushbu <much> buyuk qissa mazmunini imom muslim rahmatullohi alayh rivoyat qilgan hadisdan topish mumkin alloh taolo buruj surasining to'rtinchi to'qqizinchi oyatlarida bu voqea haqida shunday marhamat etgan chox egalariga la'nat bo'lsin u choxning yoqilg'isi olovdir kofirlar o'sha olov to'la chox atrofida o'tiribdilar ular iymon egalariga qanday zulm etgan bo'lsalar o'sha ishlariga o'zlari guvohdirlar u kofirlarning mu'minlardan topgan ayblari shu bo'ldiki mu'minlar izzat va hamd egasi bo'lgan yolg'iz allohga iymon keltirgan edilar alloh osmonlar osmonlaru yerning podshohligi faqat unga xos bo'lgan zotdir va alloh har bir narsaga guvohdir abdulloh yorqin kamerada o'tirib aydar va naynovdan musulmonlar ustidan qilinayotgan zulmlar haqida eshitgach titroqqa tushgan edi bu titroq qo'rquvdan emas iymon egalariga bo'layotgan haqsizlikdan tug'ildi biroq unda allohim ularga o'zing xohlagan narsa bilan kifoya et deb duo qilishdan bo'lak chora yo'q edi abdulloh shunday deb duo qildi u hali bu duoni ko'p zikr etadi biz esa sizga bu muborak duoning tarixini aytib berdik endi esa abdullohning qamoqdagi hayoti haqida hikoya qilamiz ikki kundan so'ng tergovchi abdullohni chaqirtirdi advokat to'blibek ham kelibdi mana sizning ishingiz deb tergovchi qalin va qora jildni abdulloh tomon surdi o'qib chiqing va kerakli joylarni imzolang abdulloh o'z jinoiy ishini diqqat bilan o'qishga kirishdi u tushuntirish xatida yozib bergan hamma narsa kiritilibdi avvalgi safargi tergov tafsiloti ham ikir chikirlarigacha bayonnomaga tushirilibdi har bir sahifaning eng tagiga har bir xat boshining so'ngiga tergovchining har bir savolga bergan javobidan keyin tasdiq imzosini qo'yish shart ekan yarim soat ichida abdulloh imzolashni tugatdi endi advokat qo'l qo'yishni boshladi abdulloh ishning bu qadar silliq ketayotganidan shubhaga tushdi bu adolat ortida albatta qandaydir razolat borligiga negadir ich ichidan amin edi advokat ham ishini bitirgach tergovchi e'lon qildi Abdulloh Bey, jabrlanuvchi xitoy xalq respublikasi fuqarosi janob u va guvoh sarimsoq sag'ir o'g'li ham kelishgan chaqiringlar xonaga abdulloh kaltaklagan xitoyi avval kirdi u xuddi otasining mulkiga kirgandek kirildi. burni osmonda tergovchi o'rnidan turib uni kutib oldi o'tirish uchun kursi ko'rsatib xitoychalab chuqur mulozamat qildi bo'ynini qisib xitoydan kaltak yegan xizmatchi ham shu yerda hozir bo'ldi abdulloh xizmatchiga diqqat qildi u juda oriq nimjon va kasalmandligini qiyofasi aytib turibdi tergovchi xitoyi u bilan ancha chug'urlashdi keyin abdullohga ke dedi bey siz janob uni besabab uribsiz yo'g'e u mana bu yigitchani o'zi urdiku men bir mazlumni himoya qildim xolos janob u esa aksincha aytyaptilar dedi tergovchi va xizmatchiga savol berdi siz mana qarshingizda o'tirgan ayblanuvchi janob uni beayov va vahshiylarcha do'pposlanganini xolis guvoh sifatida tasdiqlaysizmi sarimsoq sag'ir o'g'li dam tergovchiga dam xitoyga dam abdullohga mo'ltiradi ovozi qaltirab dedi ha tasdiqlayman qanday besabab hayron bo'ldi abdulloh xitoylik sizni urayotgandi men esa himoya qildimku xizmatchi jim bo'lib qoldi bilinar bilinmas ming'irladi meni hech kim urmadi siz janob uga sababsiz tajovuz etdingiz tajovuz abdulloh quloqlariga ishonmadi o'rnidan sapchib turdi hoy noinsof nega aldayapsan nega menga tuhmat qilyapsan aldamayapman tuhmat qilmayapman sarimsoqning ovozi tuyqus dadillashsada yig'lagudek bo'lib gapirdi siz janob uni negadir haqoratladingiz urdingiz men esa buni ko'rdim hozir esa tasdiqlayman abdullohning tarvuzi qo'ldig'idan tushdi u hammasini tushundi eh bechora dedi horg'in qarab xizmatchiga menga tuhmat qilsang senga dushmanlar lutf qiladilarmi ular uchun bir ko'ppakchalik ham qadring yo'q tuhmat qilmayapman aldamayapman dedi xizmatchi yo'qol dedi abdulloh unga ayblanuvchi guvohga tazyiq o'tkazmang ogohlantirdi tergovchi va da'vogar hamda xolisga ketish uchun ruxsat berdi abdulloh esa asabiy edi ularning ko'rsatmalari rasmiylashtiriladi ishni sudga o'tkazaman dedi tergovchi qonun oldida jinoyatingiz uchun javob berasiz dedi qo'ysangizchi abdullohning ensasi qotdi qaysi <moguklanan> qonunni aytyapsiz o'zingiz o'sha qonuningiz ishlamasligini juda yaxshi bilasizku sizga yana bir yangilik bor abdullohning gapiga e'tibor bermadi tergovchi ustingizdan shikoyat tushdi rahbariyat bu ishni ham menga topshirdi bu boshqa jinoyat o'ta og'ir turdagi o'ta xavfli jinoyat bu alohida tergov alohida sud demakdir sizlar tuhmatdan charchamas ekansiz yana qanday o'yin topdingiz tishining orasidan gapirdi abdulloh tergovga halal beryapsiz adolatli davlatimiz tizimini haqoratlayapsiz har bir gapingizni ishingizga qo'shaman jazoni og'irlashtiradi dedi tergovchi shunday deng kuldi abdulloh ajoyib haq gapni aytsang tergovga halal bergan bo'lasan qoyil qoldim abdulloh yorqin eshiting dedi tergovchi qo'lidagi varaqqa tikilib siz turkiya vatandoshi xitoy xalq respublikasiga fitna uyushtirish davlatni obro'sizlantirish xitoy fuqarolari orasida davlatga ishonchsizlik uyg'otuvchi tuhmatona uydirmalar tarqatish betartiblik keltirib chiqarish maqsadida ta'lim dasturi niqobi ostida kirib kelib faoliyat yuritganlikda ayblanasiz dedi abdulloh o'zini kulishdan to'xtata olmay qoldi qanday ahmoqona bo'xton bo'ldi janob tergovchi urumchiga kelishimdan 24 soat o'tmay qamoqqa tiqdingiz qanday qilib faoliyat yuritaman biz osmondan olib gapirmaymiz dedi tergovchi do'q ohangda fuqaro moyimxon sotimga uchoq maydondan mehmonxonaga kelishda ekstremistik terroristik va antikommunistik g'oyalarni singdirishga uringansiz ana shu xatti harakatingiz uyushgan holda davlat to'ntarishi uyushtirish yo'lidagi faoliyat hisoblanadi lekin vatanparvar fuqaro sizning qutquvlaringizga uchmadi yot g'oyalaringizga aldanmadi o'z vaqtida tegishli tashkilotlarga xabar berdi ana endi ana shu fitnangiz xususida alohida tergov o'tkazaman dedi abdulloh lol edi makrning bu qirrasi uning aqlini shoshirdi endi menga makr qildingiz shundaymi dedi tergovchiga bilib qo'ying alloh ham sizga shunday makr qiladiki ko'zingizga hech narsa ko'rinmay qoladi abdulloh bey abdulloh bey shu onda tilini yutib yuborib jim o'tirgan tublibek gap qotdi bunday qizishmang ishni qiyinlashtirmang agar ayblovda xatolik bo'lsa qonunan kurashamiz dedi siz ham qonun deysizmi ko'ryapman qonunlaringizni juda mukammal ishlayapti zaharhanda qildi abdulloh sudda bu gaplaringiz uchun ham jazo olasiz dedi tergovchi sovuqqon sizga savol sizni kim xitoyga yubordi g'oyaviy rahnamoyingiz kim moddiy ta'minotchingizning ismini ayting men bu masalada birorta savolingizga javob bermayman dedi abdulloh tergovga yordam bering o'zingizga oson bo'ladi ogohlantirdi tergovchi osonlashtiruvchi ham qiyinlashtiruvchi ham allohdir dedi abdulloh tergovchining ko'zidan birdan yovuzlik chaqnadi menga qara mahbus o'zingni kim deb o'ylayapsan bu qamoq jahannam ekanligini ko'rdingmi seni hech kim chertmayapti bilasanmi nima uchun chunki yuqoridan aytishdi kelgindining burni qonamasin deyishdi aks holda uningni ham chiqara olmasding kindigingdan boshlab qorningni yorib ichaging boshingga o'rab qo'yardim allaqachon keyin ibodat qilib o'tirarding dedi tergovchi og'zidan tupuk sachrib indamaganim sari boshga chiqyapsan sud o'tadi kamida o'n beshta olasan kamida o'n besh jamloqda esingni kiritib qo'yishadi dedi advokat toblibek tergovchining dag'dag'asidan rangi oqarib nafas ololmay qoldi abdulloh pinagini buzmadi tergovchiga xotirjam dedi asl basharangizni ochdingiz ofarin ko'z bo'yamachilikka o'ylab topgan qonunlaringizni behayolarcha pesh qilishingizchi moyimxonning shikoyati yuzasidan esa bitta so'z ham aytmayman yozmayman ham mard ekansizda abdullohbey to'satdan tirjaydi tergovchi shunday jinoyatlarni bo'yningizga qo'yamanki iqror bo'lsangiz ham bo'lmasangiz ham bemalol qamoqqa kirib ketaverasiz dedi qo'lingizdan kelganini qiling janob tergovchi <laughs> abdulloh shunday deb o'rnidan turdi mirshablarga ayting <laughs> kameramga kuzatib qo'yishsin tergovchi tashqariga chiqdi tublibek ovozi qaltirab yalingan namo dedi abdulloh bey tergovchidan kechirim so'rang o'zingizga qiyinchilik tug'dirmang <laughs> xavotirlanmang dedi abdulloh qat'iy siz ota onamga qo'ng'iroq qildingizmi menga shuni ayting tublibek javob berishga ulgurmadi ikki mirshab kirdi va abdullohning qo'lini qayirib olib ketdilar abdulloh o'z kamerasiga emas zinalar orqali yer tagiga nim qorong'u chirog'i xiri miltillayotgan yo'lakka tushayotganini ko'rib baqirdi meni qayoqqa olib ketyapsizlar qo'yib yubor deb siltandi yer tagida uzun oxiri ko'rinmaydigan eni ikki quloch keladigan yo'lakka tushdilar beton devorlarda o'rgimchak to'ri yiltiraydi dimoqqa gup etib yiring qon zax najosatning aralash isi urildi yoqdan ingroq ovozlari taraladi sening tiling juda uzun ekan kelginda dedi mirshablardan biri tili uzunlar bilan yaqindan tanishib olcha ikkinchi mirshab hiringladi birinchi temir eshikning qarshisida to'xtadilar yo'lakning narigi tomonidan mirshab kiyimida baland bo'yli tirtiq labli beso'naqay bir nusxa ularning oldiga keldi kimni keltirdinglar yangisimi deb so'radi xirillagan tovushda ha yangisi yangi kelinchakdek nozi bor dedi boya xiringlagan mirshab abdulloh bu gapni eshitib bir sildandi. bunga hamma kameralarni bir bir ko'rsating devoga iltimos qildi mirshablardan boshqasi kelajak maskani bilan yaqindan tanishib olsin Devoga esa yaxshi dedi da abdullohning orqa yoqasidan dast ko'tarib yerga qo'ydi abdulloh bo'g'ilib yo'taldi dev uni sudrab birinchi temir eshik ro'parasiga keltirdi eshikning tambasini surib ochdi ichkariga qara mahbus dedi qo'lchiroq bilan yoritib ichkarida ikki yalang'och mahbus ikki tomonga qo'lidan osib qo'yilgan ularning oyoqda turishga quvvati qolmagan bilaklarini temir halqa tishlab turibdi qorni ichiga tortilib teri qolgan xolos qovurg'alari sanalib yotibdi soch va soqol patak bo'lib o'sgan bitlagan yelka son boldirlardagi yaralari yeringlagan pashsha vijillaydi mayda qurtlar bosgan kameraning devorlari poli qasmoq har yer har yerda odam najosati kameraga bir parcha ham yorug'lik kiradigan darcha ko'rinmaydi abdullohning dimog'i achishdi ko'zidan duvullab yosh otildi yigirmanchi bob tugadi